Assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan Komila. Bugun mikroqarz va uni qanday olish mumkinligi haqida gaplashamiz. Shoshilinch pul kerak bo'lib qoldi yoki uydagi divanni yangilash kerak. Buni ustiga issiq kunlar kelyapti, konditsioner olish kerak. Xullas, har qanday maqsadlar uchun mikroqarz ayni muddao. Mikroqarzning miqdori qarz oluvchining to'lov qobiliyatiga bog'liq, ammo 50 million so'mdan oshib keta olmaydi. Mikroqarz olish uchun birinchi navbatda ariza va shaxsni tasdiqlovchi hujjat kerak bo'ladi. Kredit mijoz istagidan kelib chiqib, naqd pulda yoki plastik karta orqali beriladi. Ariza olingandan so'ng 3 ish kuni ichida ko'rib chiqilib, sizga xabar beriladi. Har qanday ehtiyoj uchun qulay, qisqa muddatli kreditni MK Bank bilan rasmiylashtiring.